Здравствуйте! Вас приветствует ваш интеллектуальный голосовой помощник. Чем могу помочь? Вызов xizmatiga kelganmiz. Bizada bugungi mashina BYD Champion Smart. Bu mashinani har doimgidek rus tiliga o'girib beryapmiz, приложение lar yozib beryapmiz и голосовой управление qilib beryapmiz. Bu yoqda mana tablosi полный ruscha bo'lgan. И bu yoqda monitori, шторка si, bu yoqda mana настройка lari. Kerakli hamma приложения larni yozib berganmiz. Hammasi грамотно ishlaydi. И keyin голосовой управление ham qilib berganmiz. Здравствуйте! Вас приветствует ваш интеллектуальный голосовой помощник. Чем могу помочь? BYD. Открой окно. BYD. YouTube. BYD домой. BYD, открой люк. Xizmatlar bo'yicha o'zimizga aloqa chiqursanglar bo'ladi. Ishinglarni sifatli garantiyalar bilan qilib beramiz.